Assalomu alaykum hammaga. Bugungi kunimizda hammomimizdagi eng zarur bo'lgan vannamizni, unitazimizni va unga qo'shimcha yana смеситель imizni juda ham zo'r bo'lgan narxda isib beramiz. 3600 ming so'mga kelishilgan holatda unitazimizni качество siga kelsak, eng sifatli, so'nggi texnologiyada qilingan bo'ladi. Ya'ni бесшумный, 1280 gradusda pishirilgan bo'ladi. Крышка siga kelsak, duroplast bo'ladi. Suv yuvish holati ободковый bo'ladi. Chap taraf, o'ng taraf и orqasidan ham beradi suvni. Eng asosiy qismiga kelsak, buni orqasi kesilgan bo'ladi. Devorga yopishib turadigan unitaz bo'ladi. Смеситель imizni Zegor firmaniki bo'ladi. Ha, pasporti chiqadi. Jo'mragiga массажный лейка si chiqadi. Латунь dan ishlangan bo'ladi.